Men she'r yozar edim. Gullar qiqirlashganini ko'rib, dugona yulduzlar sirli-sirli fikrlashganini ko'rib she'r yozardim. Quyosh yorug' istaklarim berilib tinglar ekan, poyidagi yuragimni o'ziga tenglar ekan, she'r yozardim. Visolga oshiqqan qizning entikishlarin o'ylab, muhabbatning kulgularin, xo'rsinig'in g'uluvlarin bergim kelardi so'ylab. Endi esa yerning talay puchmog'ida bosh uzra charaqlagan quyoshdan judolikni ko'rib, kekkaygan boylik poyida mung'ayib turgan go'daklikni ko'rib ezgulik hujjatini ushlab olgan qabohatni, ko'rib adolat ko'ksidagi qonli jarohatni, yuziga mehrdan parda tutib olgan yovuzlikni tanib, qovrilib, o'rtanib, yonib o'ylayapman. Endi shoir bo'lsam kerak.